Assalomu alaykum. Shu klinikaga Qashqadaryo oblasining Qarshi shahridan kelganman. Juda og'ir ahvolda kelgan edim. Hozir juda ham yaxshi ahvoldaman. Juda xursandman. Bu yerda shifokorlari mehribon, shirin so'z, gaplari bilan ham, o'z shifosi bilan ham insonlarni davolashga, insonlarga ko'mak berishga qobiliyatlari juda kuchli, mehribon bular, yaxshi shirin so'zlari bor bularni. Joylari ham yaxshi, ovqatlari ham, vrachlari ham. Men oyog'im og'rib, umuman yurolmaydigan ahvolda kelgandim. Men hozir yaxshiman, mana yuryapman. Shu Covid paytida mana shu kasallikda o'tirganman, oyog'im og'rishini Covid bo'lgan paytimda. Kelganimga bugun 3 kun bo'ldi. Kelganimda zo'rg'a yurib kirardim. Hozir alhamdulillah, Xudoga shukr, o'zim yurib chiqyapman, kirib chiqyapman. Shu yerga kelib davolaninglar. Masalan, men juda xursandman, bu yerga Qashqadaryodan ko'p ekan lekin odam. Mana shu yerga kelib ko'rdim. Hozir men bir qoraqalpoqlik xotin bilan birga yotibman. U kishi ham ana shuncha joydan kelgan. Boshqa yoqqa borganlar ham bu yerda tavsiya qilishyapti-da, endi. Boshqa yoqqa davolanganlari ham shu yerda tavsiya qilishyapti. Uzoq joylarga borganlari ham shu yerda tavsiya qilishyapti. Men ham shu insonlardan eshitib kelganman-da, shu yerda tavsiya qilishgan. Fizioterapik lecheniyalar ko'p ekanda. To'g'risini aytsam, men o'zim ham medsistraman, lekin shu yoshga yetib men hali bunaqa fizioterapik apparatlarni ko'rmaganman. O'zim Rossiyada bo'lganman, boshqa yoqda bo'lganman, lekin davolanganman o'sha yoqlarga ham, lekin bunaqa apparatlarni ko'rganim yo'q edi hech qaysi больницаga. Men chiqib bolalarimga ham shunaqa dedim, voy, juda ham apparatlari boshqacha, ko'rmaganman-da qisqasi. Fizioterapik apparatlari juda ham boshqacha apparatlar. Men yana o'zimni shu 3 kun ichida shunday oyoqqa turganimdan keyin men o'ylaymanki, hamma ham shunaqa qilib davolansa kerak. Tavsiya qilaman, kelinglar. Davolaninglar. Juda ham yaxshi joy. Vrachlari ham yaxshi, muomalalik, shirin so'z. Kichik hamshiralari ham. Особенно fizioterapik вообще gap yo'q.